Bugun biz sizlar bilan kichik tajribani qilib ko'ramiz. Eng avvalo suv miqdori ko'p bo'lganini tekshirib ko'ramiz. Bu holda suvning ko'p miqdorda bo'lishi tovushning ichidagi rezonans paydo qilingan bo'shliqni kuchaytiradi. Odatda tovush suzib o'tayotganda suv to'liq bo'lganida bu tovush tebranishlarni kuchaytiradi va aynan rezonans tufayli ovoz balandroq, aniqroq va kuchliroq chiqadi. Shu sababli to'la suv bilan tovushning xususiyati o'zgaradi. Endi esa biz sizlar bilan o'rta hajmdagi suv miqdorini tekshirib ko'ramiz. O'rta qismda rezonans balansi aynan to'g'ri keladi. Bu joyda suv va piyola hajmi tovushning tabiiy tebranishlari bilan eng mos keladi. Shuning uchun o'sha joydan chiqadigan tovush boshqa joylarga nisbatan ancha balandroq va tozaroq eshitiladi. Endi esa biz suv miqdori yo'q bo'lganini sinab ko'ramiz. Agar suv bo'lmasa, tovush oddiy ravishda piyolaning devorlariga ko'proq ta'sir qiladi va rezonans kuchi kuchsizlanadi. Shu bois aynan suvning ko'pligi tovush balandligi va uning aniqligiga katta ta'sir qiladi. Endi esa biz uchala piyolaning ham ovozlarini eshitib ko'ramiz. Tajribamiz muvaffaqiyatli chiqdi. Ko'rshapalaklar haqida ma'lumot. Ko'rshapalaklar yarasi. Bu uchadigan sut emizuvchi hayvon. U qush emas, balki odam kabi bolalaydigan va bolasini sut bilan boqadigan jonivor hisoblanadi. Asosiy kechasi faol bo'ladi. Tungi hayvon bo'ladi. Kunduz kuni g'or, daraxt, kovagi yoki qorong'u joylarda osilib uxlaydi. Oyoqlari tepaga osilib turishi mumkin. Dunyo bo'yicha 1400 dan ortiq turi bor. Hasharotlar mevalar yoki nektar bilan oziqlanadi. Turiga qarab. Ko'rshapalaklarning kuchlari. Ko'rshapalaklarda odamdek qiziqarli qobiliyatlar bor. Echolokatsiya eng mashhur qobiliyati. Ko'rshapalaklar og'zi yoki burnidan juda baland tovush chiqaradi. Bu tovush devor yoki hasharotga urilib qaytadi. Shu orqali qorong'ida ham yo'lini topadi, ovini aniq topadi, to'siqlarni urilmaydi, uchadi. Ya'ni u quloqlari bilan ko'radi desak ham bo'ladi. Juda tez uchish. Ba'zi ko'rshapalaklar soatiga 50-60 km tezlikda ucha oladi. Zararkunandalarni kamaytiradi. Bir dona ko'rshapalak bir kechada yuzlab chivin va hasharotlarni yeyish mumkin. Sababli tabiat uchun foydali.